Voy, bu tent bortigacha ruxsati bor a. Bor. Ballonlarimizni yangi qilib qo'yibsiz a. Шумка? Шумка. Чехол lari. Ustalaridan mana mashinamiz yurib turibdi. Xo'p, ketishayotgandilar, to'xtang, mana состояние si zo'r ekan dedim. Mana shuni bitta olib ko'rsataman dedim. Yili nechi buni? 26, 17. Nechi? 17, 26. Kuzov bosilgan. O'zi bosilgan. Bermay turganingiz. 3,5 qilishdi bozorda. Qancha? 3,5, ikkita uchta xaridor bo'ldi, uch Hop. yarimga bermadi u. 100-200 qo'shib yuborilsa berib yuboramizmi? 200dan oshiqroq qo'shilsa beramiz. Telefon raqamingiz. Ayting mashinani. 19 yil. Voy, vo, 19. Yuk tashishga tayyor ekan. Sandiqchalarni ko'ringlar, sandiqchalari bir boshqacha bo'lib turibdi. Bu мост коробка motor so'ramasam ham bo'laveradimi? Assalomu alaykum, Davron Tech kanali obunachilari. Namangan avtomashina bozoridamiz. Akalar, shundoq qarasam, Labolar juda ko'p chiqqan. Bu yerda birinchilardan bo'lib ko'rsatib o'taman. Puli вообще qulay ekan. O'shaning uchun birinchisidan ko'rsatyapman. Xo'p, 2007, qaranglar narxni. 4000 ham demaymiz, 4200 ham demaymiz, 3900 ham demaymiz, 3800 ham demaymiz. 3700, yana kamiga sunnatiga ham o'tib beramiz, 50-100 dollar yana o'tib beramiz. Muammo yo'q deyishyaptilar. Voy desam, beraman shu narxga deyishdilar. Gap yo'q dedim. Xo'p, дуга lari, tent bortigacha ruxsati bor aka. Muammo yo'q. Mabodo kelishsak, tentini ham qo'yib beramiz. Xo'p. To'rttala diska ballonni yangi qilib qo'ygansiz. Xo'p, rama полный усиленный. Gazlarigacha. Gazi 35 gacha dedingizmi? 35 gacha ekan срок i, akalar. Xo'p, salon holati 790 ming, magnitofonlar joyida, yumshoq сиденья lar, чехол larigacha qadab qo'yishgan. Коврик lari tashlangan. Xo'p. Tom дуга lari oldi holatidan sizlarga bitta ko'rsataman. Qiziqqanlar bo'lsa, motorlari yangi qilib qo'yilgan. 35 gacha gazimizni срок i ham, akalar. Xo'p, orqa дуга larimiz tayyor. Aka, telefon raqamingiz 77 lik 070 35 24. Aloqaga chiqasizlar, akalar. Narxini kelishasizlar. Hujjatida muammo yo'q. Mashina tayyor xizmatga-da. Pastlarigacha полный шумка qilib qo'yilgan. Qiziqqanlar bosib yuboringlar, narxini kelishinglar. Voy, sizlarga birinchilardan ko'rsatib o'tyapman. 3700, yana kamiga ham o'tib beramiz deyishyaptilar. Akalar, navbatdagilarni ko'rsatib o'taman sizlarga. Ustalardan puli qulaydan. Xo'p, aka, мост коробка motori qanaqa? 2000 necha? 13. 2013. Мост коробка motor zo'r, pastlarigacha шумка lari bo'lgan. Akalar, mana ko'rsatib o'tay sizlarga. Xo'p, чехол lari yog'ida barlarimiz bor, magnitofon 805 ming. Xo'p, salon holati zo'r. Tent bortigacha ruxsati bor a? Olgan odam tekshirib olaveradi bexijolat. Xo'p. Gazlari o'rnagan. Rama полный усиленный. Orqa holatini ko'rsatib o'taman, akalar, sizlarga. Yon tomonidan. Gaz, benzin. Qancha dedik? 4000? 4300 kelishtirib beramiz. Shunda bermaganimiz. O'tgan bozor 3800 qilishgan edi. 3800 ga bermadik. Naqd bo'ldi. A? Qarang. To'rtdan pastga kelishamiz. Sal tushib beramiz. Xo'p, bo'ladi. Telefon raqamingiz 94 94 507 507 60 60 75. 75. Yasab berish xizmati bor Labo. Aha, yasab berish xizmati ham bor ekan. Akalar, aloqaga chiqasizlar, narxini kelishasizlar. 2013, 3800 ga bermadik, 3800 ga qo'shilsa berib yuboramiz deyishyaptilar. Ya'ni 4000 dan pastiga kelishaveramiz deyishyaptilar. Qiziqqanlar bosinglar, narxini kelishinglar, akalar. Navbatdagilari 2008 ko'rsatib o'taman. Xo'p. O'tiravering, o'tiravering. Ko'rsatmayman. Bijir-bijir qo'yib yuboraman betingizga. Xo'p. Onix barlar 300 ming. Aka, мост коробка motor. Hamma joyi zo'r, yangi motor. Bu 2000 necha dedingiz? 2008. Состояние dahshat u, ha, buniki. Hop, чехол lari. Tent bortiga ruxsati bor, a? Пандуга larni qo'yib qo'yishgan. Yangi bola. Запаска lari bor. Rama полный усиленный. Gaz, benzin, to'rttala diska, balon yangi. Hop, дуга larigacha sandiqchalari ham bor, akalar. Buni qancha deymiz, aka? 4000dan o'tib beramiz. 4000 kami bor. Hop. Bermay turganingizchi? Bermay turganingiz. 3,5 qilishdi bozorda. Qancha? 3,5, ikkita uchta xaridor bo'ldi, 3,5 bermadi. 100-200 qo'shib yuborilsa, berib yuboramizmi? 200dan oshiqroq qo'shilsa, beramiz. Telefon raqamingiz? 93lik. 93lik. 063. 063. 54 58. 54 58. Akalar, bozorda 3,5 ming, xizmatga tayyor, a. Kelishsak, tenti bormi? Kelishib qolsak, bundan tashqari kelishib qolsak, tentini ham qo'yib beramizmi? Hamma tentini qo'yib beramiz, faqat tenti barakaga qarab bo'ladi. Xo'p, bo'ladi, akalar. Xo'p, 3,5 ming baho bo'ldi, 3,5ga berishmabdilar. Naqdiga, xudo xohlasa, 200dan oshib qolsa, berib yuboramiz deyishyapti. Xullas, aloqaga chiqinglar endi, jayin 200dan oshsa deyishyaptilaru, o'zinglar ham bir kelishib ko'rasizlar. Variant barteri bormi? Nechi bo'lsin Damazga barter? 8, 9, 10lar ketaveradi. Hujjati zo'ra. Xo'p, bo'ladi. Notariusda pul sanashaveradi deyishyaptilar. Bozoringizni bersin. Qiziqqanlar bosib yuboringlar, narxini kelishasizlar, akalar. Akalar, navbatdagilarni ko'rsatib o'taman. Puli qulaylaridan, ustalarni o'zlaridan chiqdi. Yili nechi buni? 2010. Pulichi? Sizdan keladigan bo'lsa, 39ga berib yuboraman. 39 ga berib yuboramiz. Chunki bo'lgan. Hop. Holatlari o'ta удар. Hamma yoq усиленный bo'lgan. Bu avvalgilardan ham zo'r qilib tayyorlangan. Xo'p. Gaz, benzin. Gazga, benzinga. Telefon raqamingiz? 50lik. 50 lik. 222 46. 226 22. 222 46 65. To'g'ri aytdimmi? Aha. Xo'p, дуга lari, tent bortigacha ruxsati bor. Rama усиленный. Aha. Xo'p, to'rttala diska, balonimiz yangi. Kelishsak, tenti? Tent desa, tent ham qo'yib beramiz, kelishaveramiz. Sulton. Hamma tomonga kelishaveramiz. Xo'p, bo'ladi. Aloqaga chiqinglar, akalar. Barter ham bo'laveradi. I ha, barteriga nima? Barter любой Devoga, Damasgami, begi barter. Любой ga barter. Kelishaveramiz, ha. Xo'p, bo'ladi. Qo'shilgan narx. Aloqaga chiqasizlar, akalar, hujjatida muammo bo'lmaydi. Bemalol narx-navosini kelishib xarid qilishingiz mumkin. Sizlarga navbatdagilarni ko'rsatib o'taman, ustalaridan, puli qulaylaridan tanlab tanlab olyapman, akalar. Akalar, navbatdagilari ustalaridan, mana mashinamiz yurib turibdi. Xo'p, ketishayotgandilar, to'xtang, mana состояния si zo'r ekan dedim. Mana shuni bitta olib ko'rsataman dedim. Yili nechi buni? 26 17. Nechi? 17 26. Kuzov bosilgan. O'zi bosilgan. 2017 ga 2026 kuzov bosilgani bor ekan, akalar. Xo'p, qiziqqanlar bo'lsa, telefon raqamlarini aytib o'tamiz. Xo'p, мост коробка motor. Zo'rmi мост коробка motor? Qanday akamiz u yoqda ekanlar. Чехол lari bo'lgan, so'rab beraman hozir. Xo'p, magnitofon, hamma yog'i. Salonga gap bo'lishi mumkin emas, zo'r holatda bo'lib turibdi. Yili ham baquvvat ekan, 2017 ga 26 kuzov bosilgani. Xo'p, gazlarigacha o'rnagan. To'rttala diska, balon yangi, akkumulyatorlargacha yangi qilib qo'yilgan. Buni narxi qanaqa? 5800, kelishtirib beramiz. Mana sizlarga. Mana. Мост коробка motor qanaqa? Muammo yo'q a? Yo'q, muammo yo'q. Bermaganingiz. 5200 ga bermadim. Naqd qilishdimi? Naqd. Yengil qopdi. Xudo xohlasa. Variant barter, Naqdga faqat. Dokument zo'r. Dokument. Telefoningiz? 90 93lik 406 406 02 02 07. 07. Aloqaga chiqinglar, narx navosini kelishinglar. Sizlarga tayyordan ustalarni ko'rsatib o'tyapman. Haqiqatdan ideal ekan. O'tib ketishayotganida to'xtatdim, специально to'xtatib, to'xtang, mana shuni olib boraylik, holati zo'r ekan, olgan odam ham maza qilib minadi deb. Hozir stikerlar ishlab qo'yaman. Maza qilib, a, stikerlari ham tayyor ekan, mana hozir maza qilib minsin deyapmanda, akalar. Aka, bozoringizni bersin. Qiziqqanlar bosib borasizlar, narxini kelishasizlar. Sizlarga tayyorlarni, mana mashinamiz yurishlari. Navbatdagisi. Bu ham sizdanmi? Bu ham sizdan. Zo'r. Zo'r. Xo'p. Chekkaroqqa qo'yganimiz yaxshi bo'ldi, chunki o'rtaroqda mashinalar o'tyapti. Magnitofon. Yili nechi buni? 2016. O, ana, yili baquvvatini. Bu Lamazlar bu. Damas Labo. Xo'p, yumshoq ballonlari, yangi to'rttalasi ham sandiqchalari bor. Sandiq bor. Mashina yurib turganida o'chirib qo'yishdi. Gaz benzinga tayyor, pastlarigacha shumka, zapaskalari bor. Gazimiz qanaqa? Gazimiz metanda. Tent bortiga ruxsati bor. Yuk bort tent ketaveradimi? Ketaveradi, Ahmet. Telefon raqami aytib yuborasiz. 93. 93 lik 966 966 62 62 92. 92. Xo'p. Narxi Narxini uka 5000 kelishtirib beramiz. Bermaganingiz. Naqd qilishni bermadingiz. U qilib berishgan u kelamadi o'zi. Bo'ldi, kami bor. Ha, kam bor, kelishamiz. Ancha kami bor a? Endi 100-200 emas, undan ham pastroq a? O'tib beramiz. Xo'p bo'ladi. Variant barter Damasga bo'lsa barter qilaveramiz. Nechi bo'lsa eng pasti? 2007 bo'lsa eng pasti. 2007. Damazlagan barter qilaveramiz. 2007 damazinglar bo'lsa, 2017 labini olib chiqib ketaverasizlar. 16 16. Mana sizlarga tayyor ustani o'zlaridan ko'rsatib o'tyapman. Bu yerda bittani olgandik и xuddi shu ustadan yana bitta laboyimiz bor ekan. Damaz labo. Yo'q, menga yili baland, o'sha kuzov bosilgani deganlarga mana 2017 ga 26 kuzov bosilgani bor yoki 26 Damaz labo, 2016 Damaz laboyimiz bor. Qiziqqanlar bosib yuborasizlar, narx navosini kelishasizlar, akalar. Tayyor mana. 17 yili balanti. Xo'p. Yaxshi. Ko'riklar tashlangan, чехол lari, E12 Malibu bar, 132 ming. Narxi qanaqa buni? Narxi taqabroq aytaveramiz. Xo'p. 46,5 qilib beramiz. 46,5 qilib beramiz. Beramiz, xudo xohlasa. Sandiqchalari bor, magnitofonlari. Hop. Gazlarigacha o'rnagan, дуга lari qadalgan, tent bortigacha ruxsati bor. Gaz benzini bu. Gaz benzin генеральный bo'ladi. Xo'p, rama усиленный. Rama усиленный, nitratli, Telefon raqamingiz? 93li 93 lik 675 675 30 33. 30 33 ga aloqaga chiqasizlar, akalar, narxini kelishasizlar. Sizlarga yili balandlari chiqyapti, yili balandlaridan ko'rsatib o'tyapman. Qiziqqanlar bosib yuborasizlar, narx navosini kelishib bemalol xarid qilishinglar mumkin, akalar. Navbatdagilari ketdi. Mana shu yerdan bir qator tushib ketaman. Kimdan bu? Toza, akalar, yili baland buni. 20. Oh, yili baland 20 ekan. Gaz benzin, мост коробка motor, muammo yo'q, shumkalari bo'lgan. Xo'p, 90 ming o'ziniki. Aha, magnitofon, ko'riklarigacha tashlangan, чехол lari bo'lgan. Faqat yaxshi joyga borgan. Xo'p. Yumshoq ballonlar yangi, akkumulyatorlargacha yangi qilib qo'yilgan, gazimiz bor. Narxlari qanaqa? 5600. Реальный telefon qiladiganlarga tushib beramiz. 5600. Kami bor. Kami bor. Bermaganingiz. Bermagan har xil qilishdi. Oxiri eng balandini ayting. Oxir 5000 qilishdi. 5000 ga bermadi. 100 200 qoldimi? Yo'q, yana bor. Ozginami? Ha, Telefon raqamingiz? 93li 93 lik 200 200 00 00 05. 05. Aloqaga chiqasizlar, akalar. Variant barteri Yo'q, naqdga. faqat naqd. Hujjatni zo'ra. Hamma narsa. Bozoringizni bersin, aka. Aloqaga chiqinglar, 2020 ni ko'rsatib o'tyapman. Stikerlarigacha mana tayyor qilib, moshina qilib qo'yishibdi. Xo'p, bu kimdan bu? Akram aka. Qanisiz? Necha yili buni? 99 ga 2026 kuzov bosilganlar bor ekan. Мост коробка motor. Pullari Naqd pulga 3,5 mingga beradi. 3,5 ga berib yuboramizmi? 3,5 ga berib yuboramiz. Magnitofonlari joyida. Xo'p. Чехол lari qadalgan. Yaxshi. Ballonlarimiz yangi, akkumulyatorlarigacha даже yangi qilib qo'yilgan. Xo'p. O'ting, o'ting, o'ting. O, alaykum assalom. Ana mashinalarni qaranglar. Xo'p. Nimalar bor? Gazimiz bor. Hamma yog'i joyida. Variant barterigacha. Naqdga. Voy, молодец. Telefoningiz? Yo, 77 77 211 211 57 75. Aloqaga chiqasizlar, narxini kelishasizlar. Sizlarga navbatdagilar ustalardan ko'rsatib o'tdimmi? 1999-yil Damazimizga 2026 ko'zi bosilganlari bor ekan. Aka, bozoringizni bersin. Qiziqqanlar bosib yuborasizlar, narxini kelishasizlar. Siz ham olyapman. Necha yili? Necha yili? Yilini ayting mashinani. 19 yil. Voy, vo, 19. Yuk tashishga tayyor ekan. Sandiqchalarni ko'ringlar, sandiqchalari bir boshqacha bo'lib turibdi. Bu мост коробка motor so'ramasam ham bo'laveradimi? Zo'r a? Pultlari hamma yog'i joyida. 299 ming. Bu aptechkalari ham tayyor ekan. Aptechkalari bilan ekan. Xo'p, Malibu bor, magnitofon, hamma yog'i soz holatda. Salonfanlari bilan. Voy, voy. Rama усиленный. Ichida rezinkasi ham bor. Qarang, o'zi bilan ketadimi? Ha, o'zi bilan ketadi. Ana, rezinkalari ham. Mana pastki qatorini ham bitta ko'rsatay. Qalin listdan. Bu haligi фаршивка ga shundoq tashlab qo'yilmagan. Tagini o'zi ham qalin, kamiga bonusiga rezinka ham tayyor. Xo'p, rama полный усиленный, to'rttala diska balon yangi. Gazimiz o'rnagan, tayyor holatda. 34 gacha. Gap yo'q, zo'r. Xo'p, gaz benzini? Gaz benzin, pastlarigacha шумка. Benzini ham bor, 10 litrdan shu. Aha. Tent bor, Tenti bor uyda. Kerak bo'lsa tentini beramiz qo'shib. Qo'shib beramiz. Ha, tent qo'ymaydi, endi o'zi yozda ortiqcha Xo'p bo'ladi. so'rov kamligi shu. Telefoningiz? 97lik 97lik 282 282 43 43. 43 43. Variant barter. Variant kammi? Ha. Barter Keling, qilaylik. Variant qilib beraylik 1-2 oyga. Aja bo'lsa bir 5-6 oyga. Mayli, kelishamiz agar. Qancha bilan kelishsin? 2,5 ming. 2,5 ming bilan kelishsinmi? Mana sizlarga 2019 yili balanti. Yili balantini variant qilib berilmaydi. O'zi asli naqdga sotishadi ko'pchilik, lekin usta akamiz variant qilib beramiz. 2,5 ming bilan kelishsa, mana sizlarga variantga topib qo'ydim. Qiziqqanlar bosib yuborasizlar, narxini kelishasizlar. Aka, bozoringizni bersin. Xo'p, bola. Rahmat. Yili nechi buni? 2010. Telefon raqamingiz shumi? 90lik 218 01 08, aloqaga chiqasizlar, akalar. Xo'p, videoni boshidan telefon raqamlarini aytib o'tdim 2010 da. Narxchi? Narxi yaqinroq aytaveramiz. Ayting. 4,5 kami bor. Kelishamiz. Xo'p, мост коробка motor. Jim. O, чётко tayyorlanibdi lekin. Обшивка lari chiroyli holatda, ko'riklar bo'lgan. Xo'p, чехол lari barimiz bor, mana Malibu barlar 382 ming, magnitofon. Pulti ham bormi buni? Bor, pult ham. Pulti ham bor ekan, akalar. Men yerda pultini ko'rmadim, lekin pulti bor. Pultlarigacha bor ekan. Любой dokument bo'ladi. Любой. Dokumentni любой ketaveradi deyishyaptilar. Шумка larigacha bo'lgan. Xo'p, tomduga tent bortigacha ruxsati bor. Sandiqchalari, balonlarimiz yangi. Gazimiz o'rnagan. Xo'p, дуга lar qadalgan. Tent bortigacha ruxsati bor. Gaz benzini bu. Gaz benzin. Variant barteri? Variant barter bor. Barter nechi bo'lsa eng pasti? Past 2007da. 2007. Yuqori ketaveradi. Sizlarga 2010 ni ko'rsatib o'tyapman. Telefon raqami boshidan aytdim, yana bir bor aytaman. 90lik kodi bilan to'g'ri o'qiyotgan bo'lsam, u oynakda teskari bo'lyapti. 218 218 01 08 ekan. Voy, teskarisiga ham o'qib qo'yaverar ekanman. Gap yo'q. 4,5 ming kami bor. Shuni O'tib beramiz. bermay turganizchi. Endi bermay turgan desam anaqa. Endi misol qarang. Qilganimiz yaxshi. Ha, telefon qilsa 100 dollar tushaman, 200 dollar tushaman degan narsa bo'lmaydi. Yaxshigina tushib beramiz, xudo xohlasa. Beramiz, ha. Hujjatni zo'r. Xo'p bo'ladi. Bozoringizni bersin. Aloqaga chiqasizlar, narxini kelishib, mana bemalol xarid qilishinglar mumkin. 10 bo'lishiga qaramasdan, состояние si zo'r, chiroyli holatda tayyorlangan ekan. Xo'p, kim bor yana? Kimdan bu? Ayting. Voy, o. 23 injektor motor. Konditsioner ham o'rnatsa bo'laveradi. Voy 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 voy. Mana Damas Labo 2023 injektor 91 352 81 81. Xo'p, 84 ming yurganmiz. Ham yili baquvvat, ham injektor qilib qo'yilgan. Xohlasanglar konditsioner ham qo'yib olsanglar bo'lar ekan. Magnitofonlari. Barlarimiz bor, чехол lari ko'riklarigacha tashlangan. Zo'r eshiklarimiz. Gazlargacha o'rnagan akkumulyatorlarimiz yangi. Rama полный усиление. Gaz bor. O, listlarni tashlab qo'yishibdi. Dugalarigacha tayyor. Tent bortigacha ruxsati bor. Xo'p. Buni qancha deymiz endi? 6000 o't beraman. 6 O't beraman. kami bor. 2023. Siz bugun juda yil baquvvatlarni olib chiqdingiz. 17 nima bo'ldi? Ketdi. To'xtang, mana 17 nima bo'ldi? 16. 16 midi? Ha, 16 edi. Ketdi. 4400 baho bo'lyapti Qo'qonlik obunachilarimizga. O'shalarga Ha, ularga ketdimi? ha, Ha. 4650. 50. Ha, 50 qo'shildi, 50 ga berib yuborishibdi. Mana bugun obunachilarimiz kelishuvdilar, 4400 da rosa turishdilar, keyin ketishuvdilar aylanib. Xo'p, yana qaytib kelib olib ketishibdilar. Молодец, zo'r. Injektorni ham ko'rsatib qo'yaman. Ha. Injektor motor. Xo'p. Hamma yog'i joy-joyida akalar, tayyor holatda. Yilini endi o'zi bir boshqa tema bo'lib turibdi. Telefon qilsa kelishtirib ham beraman. Telefon raqami yana bir bor ko'rsatib o'taman. 91 352 81 81. Aloqaga chiqasizlar, narxini kelishasizlar. 1-2 oyga variant deganligi Yo'q, naqd. naqdga. Hujjat chik ya. Ha, ya, gina ham beraman. Xo'p bo'ladi. Bosib yuboringlar qiziqqanlar. 2008 navbatdagilari. Telefon raqamingiz shumi? 90lik? Mana shuni bitta videoni boshidan aytib o'tib ketdi. 214 88 27. Xo'p, aloqaga chiqasizlar akalar. Ustalardan navbatdagilarni ko'rsatib o'taman, sandiqchalari. Voy bu tent bortigacha ruxsati bor a? Ballonlarimizni yangi qilib qo'yibsiz a? Shumka? Shumka. Чехол lari. Mana ikkala tomonni ham chiroyli qilib magnitofonlargacha o'rnagan akalar. Xo'p, sandiqchalari ham tayyor. Rama полный усиленный. Усиление qilingan, profilni tashlab усиление qilingan. Gazimiz o'rnagan. Aylanasiga listlar 29 gacha aylanasiga listlar va pastiga ham tashlab qo'yilgan. Gaz benzinmi? Gaz benzin. Buni narxi qanaqa? 4230 beramiz. 4200 kami bor. Kelishamiz. Variant bartericha. Hujjati zo'ra. Telefon raqamimni bitta yana aytib yuboraman. 90 lik kodi bilan 214 88 27. Aloqaga chiqasizlar akalar. Narxini kelishib bemalol xarid qilishinglar mumkin.